28-iyul kuni ertalab Toshkent xalqaro aeroportiga ikkita maxsus reis bilan tibbiy anjomlar ortilgan yuklar yetib keldi. Ularning birinchisi Frankfurtdan insonparvarlik yordami. Yuk avval dizinfeksiya qilindi. Shundan so'ng kislorod balonchalari, tibbiy niqoblar, kombinezonlar va aravachalardan iborat 3 tonna insonparvarlik yordami tushirilib, kerakli manzilga yuborildi. Rasmiy xabarlarga ko'ra, 28-iyul ertalab soat 10:00 holatiga ko'ra respublikamizda koronavirus bilan kasallanganlar soni 21506 nafarga yetdi. Bir kechada 9 ta hududda 297 kishi infeksiya yuqtirgan. Kasalxonalarda bemorlar uchun kislorod konsentratorlari yetishmayapti. Ushbu moslamalar hozir hayotiy zaruratga aylandi. Ikkinchi bort Shanghayda, uning ichida 49 tonna yuk aynan kislorod konsentratorlardan iborat. Hozir ahvoli og'irlashgan bemorlar uchun har daqiqa g'animat. O'ylaymizki, Sog'liqni saqlash vazirligi ushbu kislorod konsentratorlarini vaqtida kasalxonalarga yetkazib beradi va ular bemorlarni yana hayotga qaytaradi. Eslatib o'tamiz, bundan bir kun avval ham Pekindan Mudofaa vazirligi harbiy bortida tibbiy anjomlar qisqa fursatlarda respublikamizga yetkazilgan edi. Xususan O'zbekistonning Xitoydagi elchixonasi ko'magi bilan 1000 donadan ortiq kislorod konsentratorlari va tibbiy anjomlar yuborildi. Ushbu mamlakatdan Nambatagi reys ertaga amalga oshiriladi.